Avval App Store'ga kiramiz. iPhone bo'lsa, agarda Android, ya'ni boshqa telefon Android bo'ladigan bo'lsa, Play Marketga kiramiz va bu yerga birinchi ChatGPT deb yozamiz. Bizga ChatGPT kerak bo'ladi. Mana chiqarib berdi. ChatGPTni aynan mana shu narsasini ochamiz. Menda ochilib ketdi. Udalit bo'lmagan ekan shekilli. Udalit bo'lmay qolgan ekan. Udalit приложение. App Store'ga yoki Play Marketga kirib ChatGPT deb yozamiz va aynan mana shu ChatGPTni o'zimizga skachat qilib olamiz telefonimizga. Aynan ChatGPT juda ko'p narsalarda bizga kerak bo'ladi. Juda ko'p приложениyalarni ishlatishimizda, kanal, Instagram, Telegram yuritishimizda juda ko'p narsalarda kerak bo'ladi. Aynan neyrofotosessiyada ham bizga ChatGPT kerak bo'ladi. ChatGPT orqali yaratmaymiz, lekin bizga uni xizmati kerak bo'ladi. Ya'ni prompt yozib berish uchun bizga ChatGPT dan foydalanamiz. Mana ochdik. Ochgandan so'ng kiramiz. ChatGPTga xohlasak registratsiya qilishimiz mumkin, ya'ni emailimizni ulashimiz mumkin. Xohlasak shundoq foydalansak ham bo'ladi, lekin ko'p narsalarni shundoq foydalanganimizda chiqarib bermaydi. Registratsiya qilganimiz yaxshiroq. Registratsiyani bosganimizda mana chiqadi. Sen qaysi funksiya orqali registratsiya qilmoqchisan? Bu yerda biz Google'ni tanlaymiz. Продолжить. Google'ni tanlaymiz. Bu yerdan xohlagan bitta nimangizni tanlashingiz mumkin. Sizda emailingiz bo'lsa, emailingizni tanlaysiz bittasini. Email ulasangiz, ko'p imkoniyatlardan foydalana olasiz. Mana emailni uladim. Emailni ulaganimdan so'ng aynan prompt yozamiz. Bu yerda biz rasm qilish uchun prompt yozamiz. Ya'ni neyrofotosessiya uchun prompt yozishimiz kerak. Albatta yozib bera oladi. Keyingi videolarda aynan prompt yozib sizga qanday neyrofotosessiya qilishni o'rgataman.